Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Ayollarda soch to'kilishi. Ayollarda soch to'kilishi to'liq o'rganilmagan sababi. Lekin Amerikaning Job Hopkins klinikasi tomonidan 4 yillik tadqiqotlar o'tkazildi. Va bu tadqiqotlar New York Times hamda JAMA Dermatology jurnalida e'lon qilindi. O'tkazilgan tadqiqotlar natijasiga ko'ra, bachadon miomasi kasallangan ayollarda soch to'kilish ehtimoli 5 barobargacha yuqori bo'ladi. Bachadonda miomasi bo'lmagan ayollarga nisbatan. Tabiiyki savol tug'iladi. Nega? Bachadon miomasi asosiy klinik belgisi bu hayz vaqtida ko'p miqdorda qon ketish va buning natijasida anemiya rivojlanadi. Anemiya rivojlangandan keyin oksigenatsiya, qonda oksigenatsiya bo'ladi. Bu degani qonni kislorod bilan to'liq to'ymasligi. Mana shu holat soch to'kilishiga asosiy sabablardan biri ekan. Amerika Dermatologiya akademiyasi ma'lumotiga asoslanadigan bo'lsak, bir kunda 50'den 100'degacha soch tolasi to'kilishi bu normal. Lekin 100'dan ko'p soch tolasi to'kilishi bu ma'lum bir kasallikning sababi bo'lishi mumkin. O'z sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang.